Ko'zlar hayotimizning ajralmas qismidir. Aynan ular orqali biz atrofimizdagi dunyoni rang-barangligi, shakllari va harakatlari bilan his qilamiz. Tabiatning go'zalligini, insonlar yuzidagi his-tuyg'ularni va kundalik voqealarning mayda-chuydalarini aynan ko'zlarimiz orqali ko'ramiz. Shuning uchun ko'zlar sog'ligini asrash, bu dunyoga ochilgan oynani ochiq saqlash demakdir. Ammo afsuski, O'zbekistonda ko'z bilan bog'liq muammolar tobora ko'payib bormoqda. Quruq ko'z sindromi, xiralashgan ko'rish va tez-tez yuz beradigan yallig'lanishlar aholining katta qismini qiynamoqda. Shuningdek, ko'k nur, telefon va kompyuter ekranlaridan va havoning ifloslanishi bu muammolarni yanada kuchaytiradi. Shu kabi holatlarga qarshi kurashish maqsadida tabiiy tarkibga ega bo'lgan yangi va innovatsion vosita Vistaps ishlab chiqildi. U ko'z sog'ligini saqlash, ko'rish qobiliyatini yaxshilash va ko'z charchoqlarini kamaytirishda yordam beradi. Vistaps ko'zdagi charchoqni bartaraf qiladi, ko'z salomatligini qo'llab-quvvatlaydi va yoshga bog'liq ko'rish muammolariga qarshi kurashadi. Bundan tashqari, u zaruriy vitamin va minerallar bilan organizmni ta'minlaydi. Yuqori texnologiyalar asosida ishlab chiqarilgan bu mahsulot xavfsiz va samaraliligi isbotlangan. Qo'llash juda oson. Kuniga bir dona kapsulani ertalab, nonushtadan 30 daqiqa oldin, ko'p miqdorda suv bilan qabul qilish kifoya. Mahsulotning sifati va samaradorligini ta'minlash uchun Vistaps faqat ishlab chiqaruvchining rasmiy veb-sayti orqali sotiladi. Rasmiy havola ushbu videoning tavsifida mavjud. Ko'rishdagi muammolar inson hayot sifatini pasaytiradi, kundalik ishlarni bajarishga xalaqit beradi va ba'zi hollarda jiddiy asoratlarga olib keladi. Shu boisdan ko'zlar salomatligini yoshligidan boshlab himoya qilish juda muhim. Vistaps o'zining noyob o'simlik ekstraktlari va mikroelementlar kombinatsiyasi bilan ko'rishni yaxshilaydi va ko'zdagi shishlarni yo'qotishga yordam beradi. So'nggi tadqiqotlar Vistaps ko'z salomatligiga ijobiy ta'sir ko'rsatishini ko'rsatdi. Ishtirokchilar ko'rish qobiliyatining sezilarli darajada yaxshilanganini va alomatlarning kamayganini qayd etganlar. Tabiiy va muvozanatli formula, hech qanday yon ta'sirisiz, bu vositani ishonchli tanlovga aylantiradi. Buyurtma berish uchun rasmiy saytga kirib, ariza formasini to'g'ri to'ldiring va eng yaxshi telefon raqamingizni yozing. Mutaxassis siz bilan bog'lanib, barcha savollaringizga javob beradi va buyurtmani tasdiqlaydi. Tasdiqlangach, buyurtmangiz tez va xavfsiz yetkaziladi. To'lov esa faqat yetkazib berilgach amalga oshiriladi. Vistaps bu noyob mahsulot va uning soni cheklangan. Maxsus taklif mavjud bo'lgan paytda buyurtma berishga shoshiling. Ko'zdagi muammolar hayotingizga xalal bermasin. Vistaps vositasini bugunoq sinab ko'ring va hayotingiz sifatini yaxshilang. Yaqinlaringiz bilan baxtli lahzalardan zavqlaning, ko'zlaringiz bunga arziydi. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Agar savollaringiz bo'lsa, ularni izohlarda qoldiring. Rahmat.